Майленде, юлда кимдир сиз ушлап қолади, ёки бўлмаса мана вақма тизма билан гаплашиб қолиб кетас. Бунинг устига 6-чи қабатдан тушиб кириши ўзи бўладими? Нима? Осонмас. Бўлди, бўлди, кинояси дарро тушундим. Йўқ, демак, биз 6-чи қабатда, сиз эса 2-чи қабатда, 2 қабатда яшайсиз. Ерде яқинроқ бўлгани учун тезроқ тушгансиз. Шунақами? Шунақа. Ожамол? Алабек. Mana bu sizga. Menga? Oling. Bilasizmi, Ojamol? Nimani? Kechasi bilan sizni o'ylab chiqdim. Hatto she'r yozdim sizga atab. She'r? Ha? Sizga? Ha? Ishonmayman. Nimaga kulasiz? Nima o'zi yozolmaydi deb o'ylaysiz? Yozolmaydi deb o'ylaymi? Unday eshiting. O'zi to'rt qator hazil olmish she'r. Xo'pmayman. Faqat kulmaysiz. Kel uyimga jononim, mening Ravshon jahonim, chiqolmasang liftimda, olib chiqay kiftimda, binuri qandil bo'lib, porla ko'ngil shiftimda, qalay! Voy, aytayim! Ostamay! Voy, voy! Xo'p? Shiftiga unaqa emas-ku? Nima bo'pti, ay jamol? Ertindan to'yimiz bo'ladi, babur. Rishotiga qiziqsiz, odamni ko'rishsa nima deb o'ylashadi? Kim ko'rishi mumkin? Ojamol, bu yer bog' bo'lsa, ikkalamizdan boshqa hech kim bo'lmasa, nima qildi Ojamol? Nima bo'ldi? Esdan chiqib qoldim. Axir bugun Navro'z restoranida do'stlik bobrikani to'ylari yo'q. Aynan shu yerda hostdan chiqish uchun. Ular nima ko'rishadi? Yuring, yuring, keta qolaylik. Bo'ldi, hamma shu yerda o'tadi. Yuring, yuring. Kelin salom, kelin salom, kelin salom, kelin salom, avjiga chiqib turgandir.
qilamiz. Mana hozir kechagi to'yni muhokamasini qilamiz. Shakarlarim, ko'cha kecha to'yda hammaylarga bir-bir nazar solib ko'zlari quvnadi. Bir tomonda asal, bu yoqda shakar, bu yoqda shakaratim o'tiribdi. Mana bu yoq tarafda bo'lsa, savlat to'kib qaymoqli bo'lichkam o'tiribdi. Kechagi to'y bizning to'yimizni belini yarmidan ham kemasin aylanadigan. Ha. Niyatimizga yetaylik. Artist zo'ri bizni to'ylab ko'rasiz. Ha. Ilhom Farmonov bilan alohida aloqam bor. Opa? Qidan. Yo'q. Opa ukam, munosabatimiz yaxshi demoqchiman. Ilhomjon aytgan, opa to'y qilsiz, to'yni boshdan oxirigacha o'zim xizmat qilaman. Mashhur to'ylaringizda hammasini yertalabgacha o'yna kulginanga o'ynalamadingiz. Voy o'zim aylaning sizdan. Voy aylaninglar. Kechagi to'yda kelin bilan kuyovni o'tirgan joylariga bolalarimizni o'tkizib qo'yib, biram yayradimi? Ey, biram yayradim. Salom, bo'lishga xonim, o'zim o'rgilaysiz-da. Sizni xursandchiligingiz bizni. Rahmat, rahmat, rahmat. Sizni to'yingiz bizni to'yingiz. Voy to'yingizda yugurib kelib xizmat qilaylik. Tovarlarga o'zimiz bosh bo'laylik. Voy, kuyovlar muborak bo'lsin. Voy opajon. Kelin muborak bo'lsin. Qulluq, aylaning. Bitta qizim ekanu, 10 ta qizim bo'lsa ham sizga kelinlikka bergan bo'ladi. Sizni boshqacha hurmat qilaman. Mahrixon aylaning. Endi haliga aytishadi, qo'yningdan chiqsa qo'njinga deyishadi. Endi kelin salomni o'zingiz boshqaring. Faqat shoshilmang. Haliga teshi tegmaganidan bo'lsin. Hech qayerda aytilmagan kelin salomlardan bo'lsin. Qani
Hadija, sağ olasın. Hayni bilasiz ku. Bilasizlar ku. Hadija xon bitdi. Ha, ularni kelinlari ham bitdi, bitdi bo'ladi. Qizim ham bitdi. Shildir, shildir. Qamishga yo'qdi. Yor, yor, sirg'a tushdi. Sina Assalomu alaykum. Buning buning piyolalarni cho'miltiringiz. Assalomu alaykum Oqsoqol aka. Doktor. Qalay? Aholining salomatligi yaxshimi? Voy Oqsoqol aka, men sizga necha marta aytaman, aholi bilan nima ishim bor? Men mol doktoriman-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalay safar bo'l. Voy, g'ildiraylarni zaylanib turibsizlar. Keling oqsoqol, keling. Ha, marhamat, o'tiringlar. Qani, qani. Qani. Inoha omi. Omi. Patakeshka. Adam yetti balo yetmasin. Mahallalarimiz bundan ham obod bo'lsin. Yaxshi to'ylar qilaylik. Yurtimiz tinch bo'lsin. Yaxshi yurtimizmi? Mahallalar tinchmi? Rahmat, rahmat. Tinchlik xotirjamlikni choydan qo'y, choydan. Qara oqsoqol. Rais bova. Qora bova aka. Gapiring. Hojata. Bu qaynanangiz juda ham sizni yaxshi ko'rgan ekan, rahmatli. Yo'q. Rahmatli juda ham yaxshi ko'rar ekan. Oshiqlik etuvdim. Bir otamashamiz endi. Yezirasan, yezirasan. Ekilyapman, yetti tiski osh. Xo'p, g'alati g'alati odatlarimiz bor-da. Gapiring, gapiring. Osh bahona, choy bahona bir didor ko'rish. Rahmat, rahmat. Bugun chiqallarni yozib olamiz. Bu juda ham oliy himmat, fazilat, domla. Men azizlarim, sizga aytsam, men ham quruqdan quruq kirib kelganim yo'q. Ana. Bu nisra cheshisi. Domla har doim yangilikni olib keladi. Gapiring. Ana. Gapiring. Gapiring. Hokimiyatda. Ha, xo'sh. Yuqorida. Xo'sh, xo'sh. Qariyalarni nuroniylar jamg'armasi. Xo'sh, xo'sh. Xotin-qizlar qo'mitasi. Yashin. Ha, kamonat yoshlar. İctimai hareketi, yaşın. Mahalle cemvermesi, hammasi birgeleşip şehrimizdeki en namuneli dom nominasyası boyunca. Maraşit sizi domizine galip tapıp rahmet, rahmet. Mukafatı ya bitti, neksi acır açtı. Ne ma? Avtomobil! Dişe mi? Xo'sh. Bu mashinani. Ha, qaror bo'yicha bu mashinani eng saranjon, sarishda oliy janob bir oilaga bittasiga. Namunali oilaga. Namunali oilaga. Bitta. Bittagami? Yo, yo, yo. Sizlar yaxshi tushunib olinglar. O'zingizlar majlis qilib ovozga qo'yasizlarmi? Qur atashlisizlarmi? Nima qilsanglar qilib
o'sha namunali oilani o'zingizlar hal qiling. O'sha baxtiyor yoshlarni xabarini menga yetkazarsizlar. Men hokimiyatda majlisim bor edi. Kina oturdu. Galvası çıkıp aldı yürü. Ha? He! Ha? Kanaka kalma. Kanaka kalma. Bu galva emas. Galaba. Oqsoqol aka aytgan ishni qilamiz. Qur'a tashlaymiz. Kimga chiqsa, peshanasi. Всё. To'g'ri. To'g'ri. Yo'q. Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Unda ijtimoiy ijtimoiy adolat buziladi. Adolat. Yo'q, to'g'ri. Domla, siz bu ishda tavakkalchilikni qilib bo'lmaydi demoqchimisiz? To'g'ri, to'g'ri. Unda xo'sh. O'sha hokimiyat ajratgan Nexia'ni xo'sh. Hech o'ylamasdan turib, mana ke. Mana. Mana. Kim degan mana bilasan-a? Jigarim bo'lasan-a, bilasan-a? Rahmat. Jigarim bu, mana jigarim bo'ladi. Rahmat. Jigar, baraka top, umringiz uzoq bo'lsin. Ha, jigar. Bitta peshanangni o'pay. Yo'q, jib tur. Bozor voyaga deb berishga. Ha? Ничего, шоковое состояние пройдет. Арзымайды. Неге шу хабар не кирбанды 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 астыгы? Буйырсын. Ой, не зимаги! Я хвала кен чойлыгы. Узу хабару, узу хакем. Қызметіне де болу мәлім сенді. Олың не сен, өтірің сізге. Рахмат, рахмат, рахмат. Ешігін аш бірі? Нексеге өтірің, керің, керің. Бе адам өтірің. Йо, бәкі қарай. Тұр, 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 тұр. Тұқтасы? Нексе әні, арқа скорыз қаттайды. Алдың өтір оның. Бе адам өтірің. Мишин ёп бойып. Привет, Карс. Арқа скорыз қаттайды. Нексе мен іші білмәсе ес, қайдан ма қырас Нексе? Көтәріп алды кес олы. Мара осын, бұйырсын. Кет тарқыдан. Табриклей мәс? Мұбарай болсын. Қызматымызды қырассын. Амен, амен. Амамызды қызматымызды қырассын. Олы кен жойды қолды. Rahmat. Avazik. Rahmat uka. Avazcan, avazik. Harekatlı, rahmat. Kalkınız. Rahmat. Harekatlı. Harun gayrı. Rahmat. Rahmat. Atırdız. Ya. Abi. O zaman aynı moşinası var mı? Var mı moşinası? Var mı moşinası? Var. Fakat o zaman moşinilerini ayak. Bana. Müylesi çıkmalı. Bana.
o'tgan ketgan qo'shnilarni mashinasini qo'l ko'tarib to'xtatib, mana yalinib yuradilar, yalinib. Uyat! Yaxshi emas! Uyat sizga! Kamat odam! Yaxshi emas! Qars! Nimasi uyat? Ay, nimasi uyat? Domla! Menda sizga o'xshab, yap yangi, moyi artilmagan, garajga tiqib qo'ygan gaz 31 volga yo'q. Shunaqa volgingiz bormi? Voy domla bormi? Bilmaganim qara. Voy, kelin. Davlatni mashinasini ertayu kech surganingiz, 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 surgan. Mana hatto bittasini yangamni xizmatiga berib qo'yibsiz. O'zim, o'zingiz shunaqa qiling, qo'lingizdan kelsa. Qo'limizdan kelmaydi-da. Sizga o'xshab. Voy domla, sizlar ochilib ketdi. Yozish kerak, yozish kerak. Tuhmat qilmang! Ay! Tuhmat qilmang! Ay! Avval o'zingga boq. Keyin nabaraqa. Bir o'zingiz. O'zingiz. 20 ta biletsiz. Biletsiz yo'lovchini vagoningizga olasiz. Ay. Hammasini pullarini olib cho'ntagingizga solasiz. Ha! Bozorbay aka. Bu ashir domla. Olamanmi? Olmaymanmi? Bu meni o'zim shaxsiy ishim. Arashman ishimga. Xo'pmi? Mana Bozorbay aka, Bozorbay. Bu unaqa qilmaydi. Unaqa qilmaydi. Hey, ashur aka. Hali mashina yo'q-ku? A bu yo'q mashinaga bunaqa janjalni nima kerak bor? Undan ko'rasiz, oshni harakatini qilaylik. Siz oshiqayotiring. Oldin mana bular o'pkasini bosib olsin. Kim o'pka? Voy shapka, kim o'pka? Mana shapka. Man o'pkaman, man. Bo'ldimi? Uni man. Mana baraka topkunlar. Qanaqa shayton o'rlab qoldi oramizga? Safar aka, ichimizdagi shayton munaqib ustiga chiqdi. Hammen bir pasta. O'zgarib qoldilaring. O'y mulla bozor. Qani dachani keltir qaytar. Ha? Tekin nishonlam, tekin dachamish. Mana deysa, mana dacha, qaytarib qaytardi. Ha? Tekin mashina kelib qopti. O'qimagan odaqa. Yig'ishtir. Voya, men bunaqa duo qilmadim, mana endi. Yig'ishtir hammang. Karom so'rlaydi. Man o'ziga to'q, ko'zdoq odamman tuzuma. Mana shu Nexia. Yugurganniki emas, yurganniki bo'lish kerak. Voy, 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 voy. Hali Nexia sizniki bo'lish kerak. Hammaniki bo'lish kerak. Va, baqiraman. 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 O'g'lingizni gladiator deb yozilgan futbolkasini kiyib olibsiz. Baqirmang. O'sha oqsoqol aytgan ish qilish kerak. Siz ham kiymaydi, kamovaq kiymaydi. Oshan tagiga olmaydi. O'rtoqlar, nima bo'lganda ham insof bilan ish qilaylik. Insof bilan ish qilaylik. Insof bilan. Yo, mazoqdir. Sen o'zi insof deganda nimani tushunasan? Nuri shavqat qilib, men bechoraga shu Nexiani beryoringlar. Demoqchimisan? Safar aka. Во-первых, men bechora emasman. Во-вторых, mani qo'limda sizga o'xshab 300 ta shapyorim yo'q. Ushalarga qarab o'tirgan joyim ham yo'q. Ну зачем вот так говорить, что ли? Хватит. Bo'ldi-da endi. Undan bir chiqib ana oshdagi o'tqalay. Nega shurdom, ha? Oshdan olib kelib o'tdi qarab ketdi-ku. Faqat yonib ketishimiz qoldi xolos. Nima gap? Lekin gap undamas, undamas. Gap ijtimoiy
İçtimai muamma hakkında kedi yaptı. Gel bunu demez. Gel bunu ben de hakkında kedi yaptı. İçtimai, ne yaşar? İçtimai muamma... Bu adamla! Ama yapırsayım. Şu yapma siz yapırmayın. Vay! Vay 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 vay! Kudan ahvalını karayın. Kudan ahvalını karayın, tohtasın. Karayın. Karayın. Muhakkes adam buram. Ya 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 ya. Muhakkes adam buram. Kudan buram. Nişanlık hata işkili yürgenin sesi kalıp. Pşeymam mı? Hey! Ne kıkmayın, ne kıkmayın. Pşeymam mı? Oğullaşın. Pşeymam mı? Oğullaşın. E kim kes bu kim lakası yine? Hayatta olsun. Korsatıp koyda. Safara gel. Hey, Safara ki ha? Aşura ki. Bu yerde ne kılıştın? Klasları utaçılıkla tıkıştırın. Bundan sonrası hoşluk hareketini kılaylık. Eğer avukat vakti de giyilmese içki sikriyetse bizlerin işten çıkarır. Bu! Ha! Taptım. Taptım. Er, baş, hatın, boyun diye. Oh. Boyun kayırge yeteylese. Biz hem o şehirde kara bir kurulamız. Neyse meselesini tepeye çıkıp, hatınlarımız bilen masla katlaşamız. Bu doğru. Bu da! Yok! Ha? Bu masala gel. Hatınlarını aralaştırmaydı. Ege. Aşura ge, ozar bayayken doğru ettiler. Bazı bir payetlerde, hatınlarda da akıllı fikir çıkışı mümkün. Doğru. Gel, bu da. Hey, Aşura. Kardeş! Kardeş! Tamam bay. Tohtasın! Tohtasın! Hiç bulmasa siz tohtap durun, yapım geçtiğin. Aşır damla, tohtasın, bugün tohtağım iyiydi. Hatırlarını ağırlaştırmasın gereği. Rasva buldu, rasva buldu. Kuli geçen şimdi katta toy buldu. Katta toy buldu. Eringiz şuna hangi dergahta işletir. Ha bir de avtobus ne verigen narsa. Vay bir de demez durma bir olmadı. Yana kereksin. Yerremle vas haliga koyup koyun. Yerremle vas haliga koyup koyun. Uzizi bilin. Uzizi bilin. Bir cahaya barsaya adamı şermendeler kılasın. Ve dasturxon üstüde yani o kilos palonsim turadigan ironni pistalari bor-ku, chaqada pochoqman, chaqada pochoqman. Aha, mayli deyman, hurmat qilishar. Bunisi ham mayli. Ketar chog'da tarilkadagi qimmat-qimmat shokoladdan olib niyat qildi, yetqasin deb uchun takka. Yetqasin deb sharmanda qilasiz odamni. Kechirasiz. Bodam sizga chaqmayman. Allergiya ham bor. Ko'p chaqib allergiya bo'lib qolgan. Hamma yog'imni tekshirib yurar ekanda o'g'ish. Aytsin, gapiring. Voy, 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 voy. Asallarim, shakarlarim sizlarga nima bo'ldi ya? Yomon tush ko'rdinglarmi? Qo'yinglar shu mashmashani. Yaxshisi bu masalani erlarimizga qo'yib beraylik. Ular qur atashlarmi, boshqa yo'lini nima qilib hal qilishsin. Kimga chiqsa o'sha Nexia peshonasidan-da. Yo'q, bo'lmaydi. Iha? Ha o'sha hokimiyat qarorida eng e'tiborli, eng orasta oilaga degan ko'rsatmasi bormish. O'qidingizmi? Orastali, saramjon, sarishtali oilani qaranglar. Eshigimi eshik yirib kelin salomlarni aytib, odamlardan pul to'plab yurganingizni ko'rganlar, yoqa ushlashadi ya. Voy! Voy, qarangi. Voy, sizga o'xshab abituriyentlar olib kelgan narsani bozorga olib chiqib, pullayotganim yo'q-ku. Voy, voy, bulichka xonim. Sendan ali bulichkam. Qaymoqli bulichkam sizlarga nima bo'ldi ya? Voy, nega qayoqdan qolib ketdi? Olqiman, qayoqdan kelib ketdi? Ey ochiq! Hamma gapirsang, sen gapirmagin o'sha mehr oqibatdan. Eski mahallangizga borib, hammasini so'rab surishtirib keldim. Erinmasdan ha? Voy, bunaqa ishlarga erinmayman aylanay. Qo'ni qo'shnilaringiz hammasi kimligingizni darrov aytib bera qolishdi. Voy, bulichkaxon, gapiravering kim ekanmiz a? Ha? Ikkala singlingiz eridan ajrashib, onasini pinjiga kelib o'tirib olgan ekan. Sharabasi! Yaxshi xotinni qaysi yer qo'yib yuborar ekan, a? Agar bo'lsa, taqdir bishiradi, siz qo'yasiz.
mana men so'ramaganman. Nima demoqchisiz? Hay, masam o'rgilaysiz ginadan. Ha, figurachingiz to'g'ri kelsa, siz ham so'rardingiz. Siz so'raymanmi? Yodingizda bo'lsa, ay, yubiley kechasiga boraman deb ingichka sayrik ko'ylagimni so'rayapsiz. Yonini kiyib so'rayapsiz. Masalaga bir yaqinroq gap gapiring. Hey, kelinoyi. Biz jadikirimiz bilan maslahatlashib, shunday bir qarorga keldik. Ya'ni o'sha Nexia o'rtada bo'ladi. Bo'lmaydi. Bir kun ashara kabinalar, bir kun safar kabinalar, bir kun to'xtasin, bir kun avval. To'g'ri kelmaydi, kelinoyi. Umuman to'g'ri kelmaydi. Bozor kunlari, dam olish kunlari demoqchi edim. Toqqa chiqadigan bo'lsa, mashina 2 reys qiladimi? Ko'ramiz. Keliningizga prava bor mana. Voy, qanaqa. To'g'ri. To'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaydi. Birinchidan, shuncha benzinni qayerdan olamiz? Sizdan olamiz. Davlatga tegmanglar. Qishda qor so'raylar. Ikkinchidan, ikkinchi guruh toqqa yetib borguncha, birinchi guruh qotib qoladi, to'g'ri kelmaydi. To'g'ri. To'g'ri. Nima qildingiz? Bilmadim. Bo'lmasa qassob chaqirib kelib, mashinani bo'lay-bo'layga bo'lib, motori, kimga bir orqa g'ildiragi, kimgadir quyrug'i shunaqa bo'ladi. Ay, qurovni ketsa. Qurovni Nega gapindamas? Hozir muammoni hal qilish kerak. Problemani hal qilish kerak. Nima qilish kerak? Nima qilmoq kerak? Xo'sh. Keldi. Aqli ishlab ketdi. Xo'sh, qani gapiring. Yaxshi. Xo'sh. Bu masalani xo'p. Mahalla majlisiga qo'yib Vay dog, ajdarla bor. Namuncha yashib ko'rasiz majlisda. To'rtta studentiga majlis qilaverasiz deb to'g'ri. Kitobda qanaqa odamsiz? Bahonadagilar aytmaydimi? Shunday bir Nexia'ni xotirlash qilyapsizlar. Uyalmaysizlar? Yanimizdan kulishar. Kalla ishlamagan ekib yaxshi. Topdim. Gapiringmi? Gapiring. Xo'sh, birinchidan. Bunaqa nozik masalalar. Shoshmasdan. Do'pni bu joyga qo'ying. Chiroyli bir osh ustidan. Mosh kichigi. Shirpildon ustidan. Voy, mosh kichigi. O'rni ustida o'tsa otib, hal qilsak olam guliston. Voy, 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 safaraga. Voy, sizni juda yaxshi bilamanda. Sizga nuqul maishat desa. Oy, mosh kichigi, shirpildon, shunaqda. Xotin bola chaqa, voy, 27-chi darajada. Yo'q, yo'q, yo'q. Kechirasiz, Xadijaxon, bunaqa ko'p tilingizga erkmay axir. Hal nasib qilsa o'rtada. Qudachiligimiz bor, ha? Yana bu uyga chiqib qo'rpani kuydirmay, iltimos. Nima? Siz bilan? Ha? Siz bilan xuda bo'lar ekanmanmi? Voy, yana nimalarni orzu qilyaptilar, ha? Hadi chopa, ko'pchilik oldida og'zingizga qarab gapiring. Bizam bilan quda bo'lsangiz-chi, dupchangiz osmonga otgin bildingizmi? Voy, sal pastroq tushing, shipir sinmasin, ha? Qayeringiz nari borsa? Bitta aravakashlarning boshlig'i ekan. Voy, shifalakka aravakashga turinda bas. Men sizni hurmat qilaman. Sizni beozorgina deb hurmat qilib yursam, ichingiz to'la zarda bo'ladi. Siz qaradan qoqilaveringa, qurmaqlayma qilaveringa. Biz kim o'tishimiz kerakmi?
uylanadigan bo'lsa, yakka yolg'izim. Dunyoning podsholari qizini beraman deb turibdi. Voy, meni qizimni sochini har bir tolasiga bir xazina tilla kamlik qiladi. Mana. Hech kim soqolmay sochdi tillaga. O'zingni bas. Qo'l domla. Nima? Pullashir. Nima? Maski qo'l qolmadim. Nega? Katta domlaman deysiz-ku. Ey, bitta xotinni chi? Diplom asi qas. Voy! Voy! Qo'tasin. Bu nima degani? Bitta xotinni diplom istaymi? Diplom istaymi? Nima degani? Nima degani? A shuncha yildan beri, shuncha yildan beri nima ishni yurdim ekanman men? Kitob o'qigansiz. Kitob. Voy, hurmatli erkaklar, insof qilinglar, insof. Ey, insof qilinglar. Voy, tovba. Shu gapni siz gapiryapsiz. Avval o'zingizni eringiz deb navoring, keyin boshqalarni erlariga aql o'rgatasiz. Er nima qildi? Mana nima qildi? Tegishdimi? Tegishdim mana. Mana nima qildi bu kelayga? Asabiylashmang. Sizga zo'r. Asalgina. Shakargina, erimga nima qildi? Nima qildi? Voy, eringizmi? Siz kelganingizdan keyin balkonga chiqib, qo'llariga durbinni olib, o'tgan ketgan ayollarni birini oyog'iga, birini pichoqchasiga termilib o'tiradi. Eringizga nima? Durbinda mashhur, tomosha qilaman shaharni. Bo'lmaydi. Erini so'qitib ketadi, xotinni qidiradi. Ye, bo'lmaydi. Qo'ysin. Qo'zirmaga bergan xudoyim! Qo'zirmaga bergan, ha? Qo'zmagandan keyin qaraydi-da! Qaraydi-da, jonim! Hey, eringizga mashina to'g'ri kelmaydi. Har kuni ichib keladi, tinimsiz. Qaraysa ko'rganmiz. To'g'ri, ikki marta yetib kelganini ayol shaxsan o'zim ko'rganman. Oila buzilib ketsa javob berasiz. Mana ko'rgansiz, ey. Birovni oilasini buzib yubormang. Ko'rganman, ko'rganman deb yolg'on guvohlik berib. Siz birovni yerini o'z holiga qo'yib qo'ying, o'zingizni biling, bildingizmi? Nima uchun bugun menga yopishib olmasangiz? Katta, katta xotin. Torshim keldi ko'ylak. Qoshga 2 yillik o'smani qo'yib tasqara bo'lib berasiz. Qo'yib rahmat. Qo'yib o'rgilaysiz-da. Tigurachingizga yarashtirib kiysangiz, siz ham kiyasiz aylani. Hali nima deyishadi? Kim ko'hlik, e'tibor, pusti bor ko'hlik deyishadi. Axir sizda na unisi bo'lsa, na bunisi bo'lsa. Siz hali qaddi qomatingiz kelishgan deb o'ylaysiz. Voy, aytaymi siz nimaga o'xshaysiz? Haligi katta polizni katta qo'riqchisiz. Voy, chicha. Unaqa, unaqa katta ketmang. Qaddingizdan oshmang. Katta ketmang. Har kimniki o'ziga. Oy ko'rinar ko'ziga. Oyam bartashday. Hadisha. Hadisha qozilimiga. Mani ko'zim bilan qarang, mani ko'zim bilan. Hol mulla hashim. Mani ham birinchidan ko'chada qolgan xotinim yo'q. Qani o'tirdim bilan. Tashsa. Nikisan. Yaqot. Ikkinchidan, o'qimagan kitobi yo'q. Uchinchidan, mana domda kimni xotini kim, kimni eri kim, mani xotinmi hammasini. Besh bo'ldi. Hey, Safar aka. Lapay. Sizcha molini maqtan, maqtan bozorga olib chiqib sotadigan dallol deyapsiz. Lapay. Kim bilan quda bo'ldik? Xo'sh. Kim bilan quda bo'ldik deyapman? Kim? Shaxsan men bu to'yga ikki dunyodan rozi emasman. Tamom! Qachipa, siz kattasiz, ko'zlaring bo'ling. Jahl chiqqanda aql ketadi. Qo'ying, unaqa qilmang. Qo'shilib, bizni ham ko'zimiz uchib turgan. Gapir, gapir. Yelkamizni chuqurni ko'rsin. Voy, ikki dunyo bo'lmasa, qizingni kelin qilmay eshitvoring. Ikki dunyo bo'lmasa, emasdi. Shavga bermayman. Mani qizim. O'zingizni bosing. Oy jamolim. Ha, meditsina akademiyasi litseyda o'qiydi. 3 yildan keyin katta doktor bo'lib chiqdi.
adasi bilan ikkalamiz ancha muncha pul jamg'arib qo'yamiz. Xudo xolasa katta bir klinika ochib beramiz. Sizni o'g'lingizga o'xshab, sirrayib, ishi-mishi tadbirkor bo'laman deb ishartirib yurgan joyi yo'q. Bo'linglar, baraka topkunlar. Hushyor bo'linglar. Teng-tengi bilan ekan, Xudo anda bo'lishni juda ahamiyatli. Voy! Zodalarning qizinicha ko'z ostimga olib qo'yganman. Qo'shalarni ham ichdan chertib, aksalini kelin qilaman. Voy, to'rt qizi qaytgan qizingni endi kim ham kelin qilaman? Ora! Ora! Voy, biz ko'z qop ketar ekanmiz. Voy, o'lib qolamiz. Janjal boshlangandan beri men gapirmayman. Gapiring. Janay jonlar, qo'yinglar shu behuda bozorni. Voy, nima dedi? Bozorni. Voy. Esmiz o'g'atiring, gapirmay deb qo'yay. Olimjon deb qo'yay. Raqibjon deb qo'yay. Oqsoqol akam keldilar. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum oqsoqol. Keling, keling, keling. Assalomu alaykum oqsoqol akam. Ana janjal ashib bizni tinchlantirdik. Yeta. Assalomu alaykum. Bo'ldi. Bo'ldi, qizim, bo'ldi. O'zingni bas. O'g'iltoy. Yonimga keling. Ay jamal. Qizim, ikkita quloqingni eshitdi. Seni hech qachon manavi larga kelinlikka bermayman. Hammatoni vujudingizdan eshiting, o'g'iltoy. Agar o'zingizni 6-chi qavatdan tashlayman desangiz ham, mana shularni qizini kelin qilmayman. Oyjon. Tamam. Dadajon. Men sizlarni juda ham hurmat qilaman. Har bir so'zingiz men uchun qadrli. Lekin Oyjamoldan voz kecholmayman. Axir bizni Oyjamol bilan qarorimiz qat'iy. To'g'rimi Oyjamol? Oyjamol. Asirlarim. Voy, baraka topkurlar, tinchlaninglar. Ikki yosh mustahkam bir oila quramiz deb aqd paymoq qilishgan ekan. Dada, bularni baxtiga zomin bo'lmaylik axir. To'g'ri. To'y harakatlari to'xtatilmasin. To'g'ri, to'g'ri. Oq fotiha beraylik. Ota kashkan. Yana bitta masala. Xo'sh. Haligi hokimiyat tomonidan mukofot uchun ajratilgan Nexia. Xo'sh, xo'sh. Choy ichasiz, choy. Bu donga emas. Get donga ekan. Ah!